Hurmatli obunachilar, bugungi videolikni Urganch tuman raysentrda ajoyib zamonaviy tipda qurilgan ikki qatli yarim plan hovlijoyni sotamiz. Hovlijoyimiz 58 metr, uzunligi 25 metr ekan. Aniq 200 kvadrat, 100% dokumentlar toza. Shunda tuman ГАИ izlari desak ham bo'ladi. Obunachilarni ko'rishlar mumkin. Quvontiryapti. Lokatsiyalar zo'r yerda tushgan. Tuman parki desak, yana Atajon tartib kombinatsiyasi o'tilgan, fasadlari навес lari bor, balkon ham ega. Панорамный uzun uzun katta hajmli oynalarimiz ham qo'yilib o'tilgan. Bemalol albina ikkita mashina sig'adi. Bismillahirrohmanirrohim deb obzurasak, bellarimizdan kafel, devorlar ham kafel bo'lgan. Yo'q, domini botancha to'xili urilgan ekan. Eshiklarimizni zamonaviy eshiklarni bismillahsidan kuzatib o'tsak. Benim seni pol qismimiz, hurmatli mijozlar. Polimiz ham keng tushgan ekan. Shukur, bor mehr berilgan bu joyga. Olgan ham, sotgan ham nasib qilsin shu pullarni. To'ylar bo'lsin, tashkillar bo'lsin, ish qilib bir-biridan go'zal quruvchilarimiz ham dum chiroylatib joylarni qurib turibdi. Прихожка zonamiz ham keng tushgan. Bu yerimiz yana qilingan, harga bosib chiroylatib, bular hammasi uylarda joylarimiz sifatli, oynalarimiz yana kandillarimiz ham dum chiroylisidan qo'yilgan ekan. Bellarimiz ham yana oynamiz ham dum chiroylisidan qo'yilgan. Смеситель dan ham yaxshisidan yana ko'rishlar mumkin. Datchikli свет larimiz ham qo'yilibdi ekan. Hamma darajada ishlaydi. Bu yerimiz ham tortmali xilimiz ham ochiladi. Hammasi. Bu yerimiz keraklilarimiz topli pollar ishlab turibdi. Qilingan bolalar topli bo'lamiz. Bu yeri kafel, undan keyin laminat ekan obunachilar. To'plam montajlaridan birinchi qat, ikkinchi qatimiz alohida qo'yilib o'tilgan ekan. Eshiklarimiz xaytek variantda oq eshiklardan sifatlisidan qo'yilgan, включатель lar ham yaxshisidan qo'yilgan. Ikkalama yana eshiklarimiz. Так, ellarimiz освещения larimiz ham qo'yilib o'tilgan ekan. Ular ham yonadi ekan. Xullas. Beni to'rt tarafini lyustralarimizdan o'rta bo'lgan ledlar, galogenlardan qo'yilgan. Konditsioner uchun ham alohida точка. Televizor zonamiz ham bu yerdan dekorativ qo'yilgan. Xohlasangiz televizorni devor ostidan ham bo'ladi. Bu MDF xohlasangiz bu yerga qo'ysam bo'ladi. Bemalol nechta televizor qo'ysam sig'adi. Kabellar ham alohida kelib turibdi ekan. Bismillah deb o'ngdan mehmonxonani tomosha qilsangiz ko'rishlar mumkin. Yevro singil o'tilgan, gold aylangan. Bu yerimiz обои. Bu yerimiz ham televizor zonamiz. Bu erinmasdan o'tilgan ekan obunachilar. Pardani o'zini ahamiyat bersangizlar, parda bir tema, devorlar bir tema, oyoq tema, polimiz ham bir tema. Bu loqlanib шлифовка bo'lib, stiklar bir ham ochilmay ko'rishlar mumkin. E'tibor beramiz yana. Loqlanib yaltirab turishlar. O'zim ham polga qiziqaman, to'g'risidan laminat uncha xushim yo'q, lekin pol boshqa desangiz ham esi taxtani, yangi taxta boshqachalik. Bu yerimizda konditsioner uchun alohida to'qimiz kelib turibdi. Lyustrani bir ahamiyat bersak, yana bu yerdan chiroylisidan lyustra tayyorlangan ekan. Mehmonxonam keng, bemalol tushgan. Bu yerimiz mehmonxona размер larini kelib aytib o'tsak, bu yerimizda 6,5 3,20 размер da tushgan ekan. Endi ikkinchi qavatga chiqadigan bu лестница miz ham chiroyli tuzitilgan. Yana движение datchiklarni ahamiyat bersakina rombik oynalar qo'yilgan. Hamma yonadi. Bu yerdan ham включатель lar bu yerda qo'yilib o'tilgan. Yana yonib turibdi. Bu yana polka bemalol kerak mening uyni jihozlari qo'yilsa bo'ladi ekan. Eshiklari ochiladi bu yernikilar yana. Bu yerdan свет i bor ekan, alohida to'plapon mexanizmlar bu yerda joylashgan. Shularga sifatli qalin yog'ochlar qo'yilgan ish qilib. Endi benimizni sanuzelimizni ahamiyat bersak, sanuzelni ishlari ham korona marshli sifatli ustomi qo'yilib o'tilgan. Oyoq teramizda qora свет, 60-60 kafel, 120lik vanna, unitaz. Koko firmaniki ekan, bu yerda раковина si bor. Bermasdan сушилка lar, parda uchun toshga tashlangan. Aristonimiz yuzliga o'xshaydi. Bu yerda toka xolos narsa, bu yerda xolos narsa, bu yerda qo'ysa bo'ladi ekan. Kafel plastik emas. Bu yerimizda oq свет, bu yerimizda betingi qora свет. Потолок lari plastik ekan. Endi bu yerimizda oshxona bo'lishi kerak. Oshxonamiz bor ekan. Yalnız qarangizlar, bu zina alohida tema bo'lib turibdi-ku. Oshxonamizda yana pollarni qarang, ahamiyatli balandliklarni qarang endi. Mening baland tana bir odam ko'rmagan joy. Потолок lardan необычный etib tuzatilgan to'rt taraf холодильник. Bu esa kimosh uchun zonamiz, bu yerda мойка miz, gel uchun alohida o'ziniki. Hozir shunday bu yerimizda o'zimizning gaz plitasi, bu yerda ajoyib yana bir qo'yib o'tiladi. Xolos narsa посуда yuvadigan qo'yiladi. Стенный котёл imiz, mexanizmlarni yana ahamiyat bersak, bir beklanadi. Bu endi ochiladi tualet, yana polka, har biri alohida polka ekan. Bu yerda bir dona akvariatorlar qo'yilib o'tilgan, 12 dona qo'yilgan, подоконник larimiz ham, pardalar ham bor ekan, koronlar shiftlab pardalarimiz ham bor ekan hozir. Endi bog' tomonlarni ko'rsak, bog' tomoniga ahamiyat bersangiz. Taqina bog' tomoni. Bu yerimizda barbekyu qo'yilib o'tilgan, oyoq teramizda burchatkalar bo'lgan. Bu yerimizda ixchamli gulotizimiz, bu yerimizda o'choqboshimiz, mangalimiz, bu yerda yana qozon, shashlik apparatlardan qo'ysangiz bo'ladi. Kafel chiroyli, yana bu yerlarimiz ham yonadi, hamma yonadi. Noviz козырёк larimiz qo'yilib o'tilgan ekan. Bu yerda ham yana chiroyli deb bog'cha tashkil etilgan. Gaz o'chirishimiz reduktorlari bu yerga qo'yilgan. Buni ключ nima lekin ko'rmadim, yana bu ham chiroylisidan kafellar qo'yilgan ekan. Hamma bo'ycha yuvilgan ekan. Obunachilarimiz, hurmat bersak, menimcha ko'rdan yonishi kerak. Endi xonamizni kuzatsak, bu yerda endi ana otaxonamizni xonasi, yotadigan xonasi desak bo'ladi. Bu yerda jalyuzi, radiatorlar необычный etib обой tanlangan. Bu yerimiz oyoqdan taxta pol, to'rt tarafi kvadratli galogenli ledlar qo'yilgan, lyustra. Shunda oltili lyustra qo'yilgan ekan. Shunda birinchi qavatimizda zal, spalni, salonga oshxonamiz bor. Bu yer ham dekorativ etib endiliklardan необычный uslubda tuzatilgan ekan. Endi ikkinchi qavatimizni kuzatib o'tsak. Bu bizda движение datchik ishlab turibdi. Rombik oynalarimizni, lyustralarimiz endi chiroyli. Endi ikkinchi qavatimizni xonasi borni kuzatib o'tsak. Bu endi chestkalarga tuzilgan fonda ekan. Yana bir radiator qo'yilgan. Katta hajmli zal qismimiz. Zalimiz ham ajoyibgina shohona lyustralarimiz qo'yilgan ekan. Televizor zona, plyuslarimiz bor. Katta hajmli pardalarga e'tibor bersak. Tak, hamma sifatli materiallar ishlatilgan. Umuman nodimiz ish qilib qo'ldan kelganchalik yaxshisidan ertangi kuni duo fatiha o'qisalar, yaxshi materiallar ishlatilgan. Berimizda spalniya donamiz usti, ikkinchi qavatimiz avtomatimiz alohida. Ertangi bugun buni o'chirib bemalol bular yonib tursam bo'ladi. Hisoblangan balkonimiz bu yerda chiqsa bo'ladi. Mana balkon панорамный, oynadan qo'yilib o'tirgan. Balkon ham keng. Bu спальня ning ichida yana bir санузел bor. Санузел ning ichida санузел. Ixchamda, yana chiroylisidan kafelar uribdi ekan. Plastik потолок lar, birlik vanna, unitaz, раковина miz bor ekan. Benisini сушилка lar ham bor ekan. Xullas, zo'r, qarasang, qurilgan. Ham meni yop-yoqda turib turibdi. Учётчик lar hammasi bor. Tayyor duri, bu gilamni tekkan yashasa bo'ladi. Endi bu yerda bir yana xonamiz. Mana. Bu yerda laminatga mos pardalar qo'yilgan ekan. E'tibor beramiz, obunachilar. Yo'radi to'q montajlar o'tilgan. Kanalimizda bir yangi bo'lsangiz, hozirgi bo'lsin, toza bo'lsin, bir layklarni asirtirib bosarlik. Xalqimiz ko'rsin deb shunday turibmiz. Bizani quruvchilar ham rahmat, Toshkentdan qolishmaydi to'g'ridan. Shunday go'zal imoratlarni qurib turibdi. Bo'lsa bo'lsin, xalqimiz bo'lsin deb kerak. Mehmonxonachalar. Nechik? Hali uning необычный joyini hali birinchi marta obzor etishimiz to'g'ridan haqiqat. Hali итальянский eshiklar, baland baland eshiklar hali neda ko'rildi. To'g'risi, yashaydi odam deb ko'rmaydi to'g'risidan. Shunda obunachilarimiz lokatsiyasi Raycenter, Urganch tuman Raycenter, Gazidara desak ham, hamma park desak ham bo'ladi. Ajoyib suvlar ham, смеситель lar ham muazzam oqishini e'tibor beradi. Eng aziz nasoslar ham bor. Narxi asosiysi, narxi shunda 95 000 dollar. Mulk egasi bilan bog'lansa или bizlarga bog'lansa, bizlarning nomerlar 88 530 00 97 126 33 03 bilan bog'lansangiz ham bo'ladi. Reklama xizmatlari bo'lsa, telefon qilasizda, kelib obzor qilamiz. Instagram, Telegram, YouTube kanalda har doimgidek chiqarib beradi qo'ldan kelgancha. Esa obunachilarimiz, videorolikimiz yoqqan umidda. Sog' bo'linglar, boy bo'linglar.